Assalomu alaykum YouTube ahli. Bu galgi biznes loyihamiz yopishqoq gultuvaklar. Gultuvak ham yopisharkanmi deb ensangiz qotdimi? Ha, albatta. Hozirgi innovatsion zamonda ko'p narsaning ilojini topsa bo'ladi. Bunday yopishtiruvchi gultuvaklar ofis va uy uchun ajoyib go'zallik baxshida etadi. Ularga bemalol tabiiy yoki sun'iy gullarni solib qo'ysangiz bo'ladi. İçidagi suvni toki o'zingiz to'kib yubormaguningizcha turaveradi. Ushbu gultuvaklar qayerdan olinishi va qanday yasalishini bilmoqchimisiz? Bunda yaxshilab o'rnashib oling, ko'rayotganingiz Jamoliddin Saydaliyev kanali. Qani bo'lmasam boshladik. Bu kabi gultuvaklarni avvalo AliExpress.com saytidan namuna uchun xarid qilasiz va qo'lingizga yetib kelganidan so'ng tarkibiy jihatini, nimadan yasalganligini, qanday yasalganligini ko'rib o'rganib chiqasiz. Agarda o'zingiz yasashni xohlamasangiz, oldi-sotdi qilib ishlashingiz ham mumkin bo'ladi. Ya'ni AliExpress.com saytidan ulgurji olib, bozorlarga va do'konlarga tarqatishingiz mumkin. Mazkur gultuvaklar savdosi orqali yaxshi daromad qilishingiz ehtimoli katta. Chunki bu kabi tovarlar hali O'zbekistonda mavjud emas. Bunday gultuvaklar savdosini onlayn sotish qulay va ancha tez. Ijtimoiy tarmoqlarda reklama qoldirib, buyurtmalar qabul qilib olaverasiz. Uylarga ko'p ham olaverishmaydi, ammo ofislarga ko'p xonalarga mo'ljallab buyurtma berganda ko'pgina xarid qilishadi. Yuqorida aytganimizdek, mahalliy do'konlardan tortib ulgurji bozorlargacha tarqatishingiz mumkin bo'ladi. Keyinroq pul aylanmasi, ya'ni abarot kattalashgandan so'ng yopishtiruvchi boshqa uy anjomlarini ham sotishingiz mumkin bo'ladi. Sizga shu kabi gultuvaklarni hamyonbop narxda taklif qilishsa, o'zingiz ishlatishingiz uchun yoki bo'lmasam yaqiningizga sovg'a qilish uchun olgan bo'larmidingiz? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Qisqacha qilib aytganda, ushbu loyihaga pul tiksangiz yutqazmaysiz. Agarda sizga ushbu loyiha qiziq bo'lsa va ozgina qiziqqan bo'lsangiz, AliExpress.com saytining linkini opisaniyada qoldiraman. O'zingiz kirib, narxlarini ko'rishingiz mumkin. Bu galgi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan loyihamiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like tugmachasini bosib qo'ying hamda obuna bo'lishni unutmang. Bundan-da qiziq loyihalar hali oldinda. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.